bismillahir rohmanir rohiym fi nafs mavzusidan otgan darsimizda davom etyapmiz bugun o'n oltinchi avgust ikki ming yigirmanchi yil al istishoro mavzusiga yetgan ekanmiz ya'ni ishlarni maslahat bilan qilishlik aslida bu mavzuda juda oyat hadislar ko'p lekin bizni kitobimiz oyat hadis kitobi bo'lmagani uchun keltirmaganlar shunchaki ulamolar so'zlaridan keltiryaptilar masalan oyatlardan hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olloh hamma ishlarni maslahat bilan qilishlik qilishlikni buyurgan amr degan ishlarni maslahat bilan qiling mo'minlar haqida olloh aytgan qur'onda amruhum amru mo'minlar ishlari o'rtalarida maslahat bilan bo'ladi degan va rasululloh sollallohu alayhi vasallam merojga chiqqanlarida hatto maslahat bilan ish qilganlar muso alayhissalomni oldidan o'tayotganlarida u kishi so'radilar nimaga bu buyurdi robbingiz deb ellik mahal namozga dedilar keyin maslahat berdilar ichida chidamaydi deb oxir besh mahalga tushdi va badr jangida mana musulmonlar bilan maslahat qilganlar nima qilamiz karvonga chiqamizmi chiqmaymizmi uhud jangida ham maslahat qilganlar nima qilamiz madinani ichkarida turib kofirlar bilan urushamizmi tashqariga chiqamizmi Xandaq jangida maslahat qildilar alhamdulillah salmonl forisiy handaqni maslahat bergandilar shu bilan xandaq qozilib kofirlar daf bo'ldi hudaybi sulhida va hokazo qanaqa bir muhim ishda bir farmon berish kerak bo'lsa rasululloh hatto o'zlaricha berivemaanlar albatta so'raganlar atrofdagilardan maslahat qilganlar endi bu yerda ulamolar so'zlaridan hozir shu narsalar keltirilnadi doimgidek sahoba tobinlar keyin keyingi tabaqa so'zlaridan ro'ibul asfohoniy aytadilar maslahat nima degani bir kishini kishi o'ziga kelib turgan mushkul ishlarda fikrini olish degani ana yani shu maslahat bu juziy ishlarda bo'ladi kishi qilish qilmaslikni taraddudlanib turganda ya'ni juziy ishlarda degani masalan katta katta islomda buyurilgan farz narsalarda bo'lmaydi maslahat namoz o'qiyham yo'qmi maslahat qilaylik demaysizku ilm olaymi yo'qmi maslahat qilaylik demaysiz farzlar unaqa narsalarda yoki haromlarni tark qilishda maslahat yo'q juz'iy narsalarda maslahat qilinadi shuning uchun ham masalan biz doim aytamizku bir yigit uylanmoqchi yoki bir qiz turmushga chiqmoqchi maslahat qilish kerakmi desa yo'q uylanish yoki turmushga chiqishni o'zida maslahat qilinmaydi kimga uylanishda va kimga turmushga chiqishda maslahat qilinadi u uylanish turmushga chiqish buyurilgan u aslida qilinmaydi uni juzida qilinadi aslida qilinmaydi degani ya'ni asli u hukmni qilsammikan qilmasamikan deb istigxora ham maslahat ham qilinmaydi juziy suratida degani yani misolida ya'ni kimga qilinishligida shu nikohni yani ana shunda maslahat qilinadi ya'ni qilsammikan yoki qilmasammikan deb bu ro'ibil asahoniy sahobiy emas lekin maslahatni ta'rifini <imans> juda yam go'zal berganlar şun, shuning şun, uchun shuni so'zlaridan keltiryaptia ya'ni endi mana sahobalar so'zidan umar ibn xottob roziyallohu anhu hamma ishni işte maslahat qilar ekanlar hatto gohida ayollardan maslahat so'rar kanlar va shu ayolni ham fikrida fazilat ko'rar ekanlar gohida bunga bir misol mana hafsa onamizdan ayol kishi ersiz qanchaga sabr qila oladi deb so'raganlarku qizlaridan ya'ni ha olti oylar sabr qilsa kerak deganda shundan keyin umar roziyallohu anhu butun davlat qarorini ayolni fikri bilan qabul qilganlar qarang ya'ni mujohidlarni olti oydan oshiq jo'natib yubormaganlar askarlarda ya'ni bir janglarga chunki qissa ma'lumki bir ayolni eshitib qolgan bo'ladilar yig'lab nola qilib yotgan bo'ladi eri yo'qligidan ya'ni qiynalib ana yani shunda mana bir ayolni fikrini olganlar bu rasulullohni ham sunnatlarida uh, bor xudoybiya sulhida la umma musalamo onamiz bo'lmaganda ummat halok bo'lib ketardi deyilgan musalamo onamiz rasulullohga maslahat berganlar nima qilish kerakligini sahobalar rasulullohni hattoki o'shanda gaplariga kirmay qo'yishgan bo'lgan musalamo onamiz maslahati bilan bu ish bo'lib ketgan o'rinda gapirganmiz uni xullas hech kimdan ya'ni or qilinmaydi bir yaxshi fikrni bersa olinishlikka or qilinmaydi kerak bo'lsa ayolndi ham maslahat so'rab shuni fikrini olar ekan deyapti bajatul majaliz kitobidan umar ibn xottob ahnafibqo talab qildilar ahnaf iqo ko'p aytdik yana eslatamiz u kishi aslida rasulullohni ko'rganlar lekin kofir holda ko'rganlarda keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafotlaridan keyin iymon keltirganlar muhodrom deyiladi bu kishilarni Yani, rasulullohni ko'rganu lekin sahobiy bo'lolmay qolgan qavmiga bosh o'ta halim hikmatli odam bo'lganlar u kishini umar roziyallohu anhu ko'p voliylikka ishlatganlar mana afg'oniston o'lkalari turkmaniston hozirgi bizni o'lkalarimizga yaqin joylardi hammasini shu kishi fath qilganlar qo'mondon bo'lib bo'libboshida endi sinaganlar lekin umar roziyallohu anhu mana bu ayb emas odamlar shuning uchun ko'ngliga tegmasligi kerak bir odamni yaqini bo'lmoqchi bo'lsangiz u odam sizni sinashligiga chidashingiz kerak gohida sizni urishib yuboradi masalan gohida sizga bir uh, yaxshi gapirib sizni aldab ko'radi kerak bo'lsa shunga o'xshas umar roziyallohu anhu ham mana shu ahnaf u ahnafbirinchiu oldiga kelganda sinaganlar oldilarida bir yil qo'yib qo'yib kuzatgan ekanlar qarang qani qanaqa odam bu deganlarda so'ngra oxiri aytgan ekanlarki ey ahnaf men seni sinab ko'rdim deganlar bir yil tajribadan o'tkazdim yaxshilikdan boshqa narsani ko'rmadim deganlar va seni men aloniyatingni faqat yaxshiligini ko'rdim lekin deganlar ya'ni tashqaringdan senga baho beryapman demoqchilarda lekin umid qilamanki iching e ham shu tashingdek bo'lsa kerak deganlar chunki umar roziyallohu anhude farosatli odamlar sezib qo'yadida baribir agar u munofiqlik qilib o'zini yaxshi odam qilib yurgan bo'lsa chunki bizga aytilinardiki bu ummatni halok qilgan narsa bilimdon munofiqlar ana shu narsa hadislarda ham kelgan ummatni eng ko'p halok qilgan narsa bilimdon munofiqlar nima degani mana hozirgi degani chunki odamlar o'shalarni rukash qiladi hamma narsada mana shu odam aytyaptiku axir shu odam bilmaydimi sen kimsan u u kim va hokazo gaplarni olib kelib har yoqdan bir biriga -bir -ge moslab gaplarni oyat hadislarni odamlar tushunmaslikdan foydalanib o'zini botil yo'liga odamlarga u hujjat qilib berib aldaydi odamlarni rasululloh mana shundan ogohlantirganlar umar roziyallohu anhu ham ana shuni aytyaptilar men shunaqa shunaqamasmikansan sen deb sinab ko'rdim demoqchilar ahnaf ibn ahnafqon ham juda tili burroq odam bo'lganda shuning uchun sinab ko'rdim seni deyaptilar bu ummat eng halok qilgan narsa bilimdon munofiqlar endi alhamdulillah sen unaqaga o'xshamayapsan deganlarda keyin o'zlarini hokimlari umar roziyallohu anhuni hokimlari ya'ni iroqqa qo'yilgan hokimlari abu musl ashariga maktub yozganlar ma sen bu ahnafqoni o'zingga yaqin qilginda un bilan maslahat qilib ish qilgin uni fikrini eshit deganlar keyinchalik ahnaf qoishni o'zini ham qo'mondon qilinib mana <manyangels> aytdik <manyangels> hozirgi amudaryo yerlarigacha fath qilib borgan u kishi bizni o'lkalargacha ya'ni xullas maqsad mana maslahat maslahatchi qilyaptilar ahnaf abu mus l ashariyga sahobiyga sahobiy emas odamni maslahatchi qilib qo'yyaptilar demak qanchalik ilmli bo'lsa odam atrofida maslahatchilarga muhtoj bo'ladi odam odambu tabaqot kitobidan ali ibn abu tolib roziyallohu anhu aytar ekanlar royushy bu ham qisqagina gap ajoyib gap shayxni fikri yosh bolani hozir bo'lgandan yaxshi deganlar nima degani bu ya'ni ko'pincha masalan yoshlar ey sizlar chollar o'tirib olib bunday qilyapsizlar o'tirib olib nima qildinglar quruq gapirishdan boshqa hech narsani bilmaysizlar deb yoshi kattalarni alomat qilaveradiku yoshlar o'sha ishtirok etib yurgan ishini qarasangiz buzmaydi tuzmaydi aksincha buzib yurgan bo'ladi lekin yoshlar o'zicha bir nimalar qilyapman deb yuradi hozir bo'lib olgan maydonda rostdan ham lekin foydasidan zarari ko'p tegyib yurgan bo'ladi tuzganidan buzgani ko'p bo'ladi endi bir odam bo'lsa masalan bir mo'ysafid oqsoqol odam ko'p ko'rgan aqlli bir odam ilmli odam bir joyda o'zi hozir bo'lmasa ham fikr bildirib turadi a uni fikri mingta mana bunaqangi haligi jo'ja xo'rozlar hozir bo'lolib aql o'rgatib yurganidan yaxshi fikr bildiradi o'zi u yerda ishtirok etmasa ham yaxshi fikr bildiradi yani ana shuni aytyaptilar ali roziyallohu anhu gohida bitta shayxni fikri mingta yosh bolani u hozir bo'lib o'tirganidan yaxshi deganlar ya'ni bir ish qilish paytida chunki fikrsiz ish qilaverish bilan hech narsa bitmaydida fikr bilan ish qilinganda bir natija chiqadi ya'ni O, tabiat sunnati bu narsa o'zi man hozir <laughs> yigirmanchi asrga kelib insoniyat ko'p texnologiyalar ixtiro <laughs> qildi qarang <karim>. moshina ixtiro <laughs> qildi samolyotlar vertolyotlar shu vertolyot samolyot moshinalarni ishlab chiqarishga kerak bo'lgan <laughs> mahsulotlar yer yuzida insoniyat yaralgandan beri bormidi bor edi lekin nimaga ishlatmayotgundi odamlar shuni chunki kalla yo'q edi odamlarda ko'ryapsizmi <laughs> mana kallani ahamiyatini fikrni ahamiyatini ya'ni odamlar demak fikr bo'lmasa odamzodda o'zi oldida turgan ne'matlardan ham foydalana olmaydi odam imkoniyatlardan qancha kuchangan bilan hech ish bitmaydi misol uchun doim men misol keltiramanu qadimda qarasangiz parvozlar doim uni tagiga bittasi ko'mir ko'mir tashlab turish kerak bo'lgan tinmay bir odam bechora mana kimalarda deysizmi poyezdlarda deysizmi unga ichiga o't qalab turgan tinmay ko'mir qalab turadi bitta odam endi hozirgi zamonda qarang shunaqangi samolyotlar kimalar poyezdlar ixtiro qilinyaptiki shofyor shart emas unga o'zi boradi o'zi keladi samolyotlar ixtiro qilinyapti o'zi yuradi moshinalar nimadan shunday bo'ldi oyoqni emas qo'lni emas kallani ishlatgandan shunday bo'ldi shuning uchun o'zimizda bir maqol borku kallasi ishlamaganni oyog'i ishlaydi deydi rostdan <laughs> shunaqa gap odam qancha kallasini ishlatmasa shuncha ko'p oyoq qo'lini ishlatishga majbur bo'ladi bekorga yeilib yuguradi kallani ishlatsa endi qarasak bitta odam o't qalab turishi shartemas ekan paroxodga yoki poyezdga o'zi yuradigan qilib qo'ysa ham bo'lar ekan uni kallani ishlatsa mana shu gapga o'xshayaptida şey hozir so'zlari ham shayx odamni bitta fikri deganlar bir g'ulomni ya'ni bir yigitchani bir, bir maydonda hozir bo'lganidan yaxshi deganlar kproq kitobidan abros roziyallohu anhu aytadilar menga qachon bir musibat tushsa va fabromt shuni men agar tuzatgan bo'lsam deyapti abroma degani shu musibatdan chiqib ketgan bo'lsam tuzatib o'shanda qurayishdan o'ntasidan maslahat so'ramay qilmaganman deyaptilar qanday bir musibatdan chiqsam o'shanda bir maslahat bilan chiqqanman demoqchilarda qurayishdan o'ntasidan maslahat so'rardim o'sha o'ntasidan ham ikki martadan maslahat so'rab chiqardim degan yigirma marta maslahat qilar ekanlarda o'zimizda maqol borku yetti o'lchab bir kes deyilnadi yani ana shunaqa qilib maslahat bilan ish qilardim dedilar agarda istagan narsamga erishsam maslahatdan keyin yutuq meniki bo'lardi ularniki emas ya'ni ziyon ko'rmasdim demoqchida foydaga erishsam maslahatdan keyin o'sha foyda meni o'zimga sof qolardi ularniki emas chunki maslahat so'ragan odamga pul berish pul bermaysizku pulga pulgalg maslahat bermaydiku agar xato qilgan taqdirda ham xato qilib qo'ygan taqdirimda ham men o'zimga keyin malomat qilmasdim ya'ni ha odamlar maslahat berdida odamlar maslahati bilan qildimda deb o'zimni de, ayblamasdim demoqchida endi shunda tasavvur qiling maslahatsiz ish qilgan bo'lsangiz agar xato qilib qo'ysangiz o'la o'lgincha o'zigizni ma'lomat qilib o'lib ketasiz eh shunda bir odamdan shu maslahat so'ramagan ekanmanda ana shu odamdan bir og'iz so'raganimda edi shu odam aytganida aytganini qilganimday edi ana shunday bo'lmasedi deb o'lab o'lginizcha o'zizni o'ziz malomat qilib o'tib ketasiz ana shunday o'zinizni o'ziniz malomat qilmasligingiz uchun xato qilib qo'ysangiz uni yuki bitta o'zizni boshingizga tushmasligi uchun maslahat qiling deyapti hammani boshiga tushadi yengillaysiz shunda ha men bitta o'zim qilmadimku bu qarorni shuncha odamdan maslahat so'rab qildimku axir deysizda siz ozroq yengillaysiz ya'ni shu abul vajati majaris kitobidan yahyammoz aytadilar n shb iymon kitobidan mana bu man o'zini nafsiga xiyonat qilib turgan odam sizga hech qachon nasihat bo'lmaydi ya'ni bir odam agar o'zini nafsiga xiyonat qilib yurgan bo'lsa ya'ni o'zini nafsiga zulm qilib yuribdi taqvo qilmayapti masalan ollohni buyruqlarini bajarmayapti bu sizga bir yaxshilik nasihat qil olmaydi bu <laughs> arab tilida qoida bor deymizku şey bir narsa kishini o'zida bo'lmasa uni boshqaga bera olmaydi nasihatgo'y bo'la olish uchun odam o'zini nafsiga xiyonat qilmasligi kerak ya'ni o'zini nafsini tanib uni zulm qilmasligi kerak gunoh qilib ya'ni himon kitobidan endi yani bundan maqsad maslahatni kimdan so'rash kerakligiga ishora qilyaptilar o'ziga o'zi zulm qilib yurgan bir posiq gunohkordan maslahat so'rama deyapti u o'ziga o'zi zulm qilib yuribdi senga qanaqa maslahat beradi u adolatli de, taqvodor deb o'ylangan odamlardan maslahat so'radiman ibn qosim aytadilar imom molikdan ibn qosim ibm molikni shogirdi imom molikdan so'ralingan yani. ekan nasroniy odamni kotib qilsa bo'ladimi masalan siz bir ishda işte, ishlaganizda işte, işte, sizga buxgalter kerakku kotib kassada o'tiradigan yani odam masalan yani shunga o'xshagan yani. odam yozuvchi shu nasroniyni shunaqa ishga olsa bo'ladimi deganlar shunda imom molik buni men yaxshi deb o'ylamayman deganlar kotiblikka olishligi nasroniyni chunki kotib odamdan maslahat so'ralinadi deganlar endi avvalgi zamonda shunday bo'lganda kotib odamdan maslahat so'ralinadi bu odamdan musulmonlarni ishlariga maslahat so'ralinadimi deganlar men uni kotib qilinishligini yoqtirmayman degan ekanlar ya'ni musulmonlar ishlariga uni mas'ul qilib qo'yinishligi yozuv chizuvlariga yaxshi emas deganlarda ishonch yo'qdi chunki aytmagan narsangizni ayti deb yozib qo'yishi mumkin shuning uchun ishonmayman deganlar bu iqtibosdan ham maqsad maslahat berayotgan odam kimligiga qarash kerak odam kim unga maslahat bersa olib olibkeilvermaydi hozir odamlar boshida bir muammo tushganda psixologdan borib maslahat so'raydi psixolog nimani maslahat beradi musulmon bo'lsa yaxshi endi lekin kofir bo'lsa nimani maslahat beradi kofircha maslahat beradida bu undi yaxshilik kutilmaydi degan abdulbar aytgan ekanlar qanday qilib chunki bir sir ishni aniqlashtirishda ya'ni uni aniq qilib yozib qo'yishlikda qur'onni daf qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yolg'onga chiqarib qo'ygan odamga ishoniladi degan kotib shuda bir sir narsani yozadiku ya'ni bu qur'onni inkor qilib turgan payg'ambarni yolg'on deb turgan odamga buni ishonib bo'lmaydi kotib ha endi hozir aytamizku mana qarang diniy idorani boshida hozir bizni jamiyatlarda davlat xavfsizligi turadi u odamlar dinni biladimiki uni boshida tursa diniy idorani nima narsa haligi uh, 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 islom haqiqiy islom nima narsa esa buzilgan islomni ajratib berish uchun o'shalar turadi tepadan bir tura odamlarni ushlansa uni qo'lidan chiqqan kitob daftarlarni tahlil qilib beruvchilar shu işte tepada turgan davlat xavfsizligi xizmati bo'ladi o'zlari ham aytadi bu narsani hech kim uni hozir sir emas bu narsa qanaqa qilib unga ishoniladi u odamlarni dinini diniy idoraga ularni bosh qilib qo'yilgan ma'mun oldiga ma'mun xalifa ya'ni ba'zi shayxlar fuqarolar kirishga izn so'rashgan ekan ularga izn berdi ma'mun uni oldiga kirishganda qarashsa ma'munni oldida yahudiy kotib o'tiribdi mamun xalifa xalifani kotibi yahudiy va uni oldida yana manzilati va qurbati bor ekan ya'ni shunchaki kotib ham emas haligi anchagina obro'lik odam ekanda xalifani oldida obro'si bor yahudiy kotibni chunki undan xizmatlarini voliylikka olgan ekan o'zidan ya'ni xizmatini qilar ekan mammunni va undan shu daf qilinishi kerak bo'lgan narsalarni daf qilib turarkan ya'ni yaqin odami bo'lganda xullas xalifa xullasmai haligi yahudiy haligi faqih bu ahvolni ko'rgach xalifani oldida yahudiy o'tirganini ma'munga xalifa o'tiring deb ijozat bergach ishora qilgach halifa haligi ma'munga ya'ni ma'mun nimaga shayxga ma'mun shayxga ijozat bergan o'tiring deb ishora qilgan faqihga <kien, kien> şey keyin shayx aytgan ekanki shunda izn berasizmi mi mo'miin bir bayt aytsam menga hozir zehnimga kelib qoldi degan shu o'tirishdan avval bir bayt aytmoqchiman degan o'tirmaganda mana qarang fuqarolarni o'sha vaqtda baribir bir jon bo'lgan badanida bir iymoni bo'lgan xalifani oldida bir yahudiy kotibni ko'rib qolib o'tirmayapti ijozat berasizmi bir bayt aytsam keyin o'tiraman degan xalifa aytganki ayt baytingni degan sheringni ya'ni h faqih ikki qator shu baytni aytgan ekan sizni sharaflik qilib turgan narsani mana vu odam yolg'onchi deb davo qilyapti degan ya'ni halifi ma'munni hozir sharaflik qilib turgan narsa nima edi din to'g'rimi islom dini uni sharaflik qilib turibdi halifa qilib amano siz oldigizga yaqin qilib olgan yahudiy shu dinni yolg'on deydi degan sizni shu yerga olib kelib qo'ygan dinni bu yahudiy yolg'on din deydiku fuqarolar mana qarang qanday odob bilan xalifaga qilayotgan ishini noto'g'riligini tushuntirib berganda shunda yahudiyga qarab mana shunday baytda aytgan mana bu odam shu sizni sharaflik qilib turgan dinni yolg'on deydi degan ma'mun qilayotgan bu ishidan hijolat bo'lib ketgan so'ngra hojibiga buyurgan ya'ni haligi qo'riqchilarga olib chiqib tashlanglar bu yahudiyni degan yuzi bilan sudrab olib chiqinglar degan subhanalloh xato qilganini tushundida yuzi bilan sudrab olib chiqinglar va keyin ahd yozgan bir ya'ni qaror bergan uni uloqtirib yuboringlar haydab yuboringlar shahardan quvinglar uniegan va hech qanaqangi ahli zimma bilan biror bir davlat ishlarida foydalanmanglar deb farmon chiqargan xullas maqsad mana bu yerda ham ulamolar qattiq inkor qilgan musulmonlarni ishlariga mana shunaqangi odamlarni olib kelishlikni boshqa din vakillarini yoki shunaqangi bir posiq odamlarni maslahatchi qilib davlatni ishiga olib kelinishligidan qattiq ogohlantirishgan hozir ham qaysi davlat qaysi davlatni egallagan bo'lsa mana shu siyosat orqali egallaydi davlatga o'zlarini odamlarini qo'yishadi qarabsizki davlatni egalladi avvalgidek to'polon qilib davlatlarni bosib yurishga hojat yo'q hozir o'zini odamini olib kelib qo'yadi o'sha yerga maslahatchi qilib yoniga u davlat uniki bo'ladi bahjatul majalis kitobida abs qabilasidan bir odamga aytilingan ekan sizlar abs qabilasi bunchalar to'g'ri topaverasizlar faqat hamma narsani degan qanday bir qaror qilsanglar bir ish qilsanglar to'g'ri chiqaveradi sizlar nima deysizlar sizlar deganda ajblanib shunda o'sha abuz qabilasidagi bitta odam aytgan ekan biz qabilamizda ming kishimiz degan mingta de. va ichimizda bitta puxta odam bor aqlli hammamiz qolgan to'qqiz yuz to'qson to'qqiztasi ana shunda maslahatsiz ish qilmaymiz chunki degan natijada qarabsanki biz mingta puxta odam deymiz degan maslahatni foydasi bitta odam bor o'zieap aqlli odam lekin qolgan to'qqiz yuz to'qson tuk to'qqiztasi o'shani maslahatibilan ish qiladi qarabsizki mingta aqlli odamdek bo'ladi shu iymon kitobidan bu ham o'sha jonivorlarda bor asli tabiatda qarasangiz chumolilarda bitta boshlig'i uchib ketaveradi qolganlari uni orqasidan yurib ketaveradi mana shunaqa qushlarda ham xuddi shunaqa turnalarni qarasangiz boshida turgani bittasi uchib ketaveradi qolganlari o'sha orqasidan uchib ketaveradi o'sha qayerga ketsa ular o'sha yerga ketaveradi qolganlari jonivorlarda shunaqa narsa bor odamda ham mana olloh shuni talab qilgan hasan basriy aytadilar olloh payg'ambarlariga maslahat qilishni buyurganda xususan mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qur'onda buyruq fil amr hamma ishlarda sahobalar bilan maslahat qiling degan rasulullohni ularni fikriga hojati borligi uchun buyurmadi deyaptilar chunki nima to'g'ri nima noto'g'riligini ollohni o'zi buyurib qo'ya oladida rasulullohni ularga hojati bor degani emas bu lekin nega buyurdi unda ummatga bildirib qo'yishni istadi maslahatda qanday baraka borligini hatto payg'ambarlaring ham mana maslahatga buyurilgan deb ana shuni bildirib qo'yishni istadi o'z o'zboshimcha bo'lmaslig kerak basdaul majaliz kitobidan ahmad ibn shabavay aytadilar men bag'dodga keldim halifani oldiga kirib amri maruf nahiy munkar qilaman deb keldim avvallar xalifalarga yaqinlashish imkoni bo'lganda endi oldiga borib nasihat qilishlikni istagan xalifani oldiga borib shunda endi bir maslahat qilay avval ulamolar bilan deb imom ahmadni oldiga kirdim deydi nima deysiz men borib halifaga amri marufn munkar qilmoqchiman deganlarda shunda imom ahmad aytgan ekanlarki men senga qo'rqamanda buni qoyim qilolmay qolishingdan deganlar ya'ni bu ko'rinishdan osonga o'xshab ko'rinaveradi imom ahmadga o'xshab kaltak yeb zindon band qilinsa keyin bilinadida odam bu yerda qochb qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'yadi keyin chiqib uni haligi zulmga chidolmay maqtab berib odamlarni battar fitnaga solib aldab o'shanaqa bo'lib ketadi shuning uchun ham kerak emas bu narsa o'zingcha haligi omon yuribsanmi xalifani oldiga kirib amumanahi munkar qilaman deb o'zingni xatarga qo'yma deganlarda ushlab azob bersa zulm qilsa chidolmay keyinui botilini oqlab berib qo'ysa o'ziga o'zi qilgan bo'ladi odam shuning uchun ham hozir ham mana shu narsalarda o'sha ilmlilar bilan maslahat qilish kerak odamlar ko'pincha chiqib olib ba'zilar prezidentga maktub yo'llayman deydi ba'zilar chiqib olib yoki saroy mullari bilan tortishaman deydi o'shanda bir ilmlilar bilan maslahat so'rash kerak mana shunaqa mana shunaqa demoqchiman to'g'rimi shu narsa yo'q desa qilmaslik kerak qil desa mana bunaqa qil desa o'shanaqa qilish kerak odamlar hozir o'zi bilganidan qolmaydi chiqadida maslahat so'ramay bir saroy bilan tortishadi bittasi bekorga mot bo'lib qolgan kishi bo'lib ko'rinib qolib battar shubhaga soladi hammani bir kishi chiqdi yaqinda men bitta saroy bilan bas qilmoqchiman deydi qilmang dedim bas qilinish kerak bo'lsa va bahs qilganda u tan olsa o'zimiz bahs qilardik o'shalar <laughs> bilan qilmang desak mana bir oradan bir oy o'tgandan keyin eshitdim hamma yoq tarqab ketdi bahs qilibdi chiqib bilan hech narsani olmagan quruq gap aylanmay og'zida haligi uning og'ziga gap bermay boshini aylantirib o'tirgan hammani oldi quruqqa battar shubha tarqatib qo'ydi endi yomon bo'ldi bu iflos odam ekan bu menga gap bermadi deb yuribdi endi birinchi eshitishingmi shuni senga gap bermasligini faqat o'zini oqlaverishligini faqat o'zini haligi jim bo'lib qolmaydigan qilib ko'rsatsa bo'ldi ekan uni maqsadi shu ekanini birinchi marta ko'rishingmi bu nimaga odam ya'ni faqat o'zi tajriba o'tkazib ko'rmaguncha ishonmaydi birov aytsa bu tajribadan o'tgan bu odamga foydasi yo'q degan narsaga ishonishmaydi faqat odamlarga qorq shubhani ko'paytiradi keyin maslahat so'raganda odam o'zini shunday tutishi kerakki go'yoki men olaman ana shuni agar maslahatni rost bersa deb maslahat so'rash kerak o'zigizni fikringizni oqlash uchun emas odamlar hozir maslahat so'raydi siz unga maslahat berishingizni istab so'ramaydi siz uni fikriga qo'llab quvvatlab yuborishingizni istab sizdan maslahat so'raydi sizdan maslahat so'raydida baribir bilganini qilaveradi u bilgani to'g'ri bo'lsa mayli hech qanday muammo yo'q lekin noto'g'ri nah bo'lsa ham sizdan kutgan bo'ladiki siz uni haligi push pushlab olasiz hay barrakalla qilib yuborgan bo'lasiz keyin unday qilmasangiz ham baribir g'ang qilaveradi anu maslahat so'rash deyilmaydi o'zi bilganini odam bir ta'kidlab olish uchun birovdan yordam so'rayapti deyiladi unqa dam maslahat so'rashdi odam o'zini shunday o'rgatib borish kerakki meni o'ylagan fikrimga muvofiq bo'lsa ham muxolif bo'lsa ham agar mana to'g'ri maslahat bersa olaman deb borish kerak ibn hubayra ba'zi farzandlariga nasihat qilib aytgan ekanlar sen mustabid odamga maslahat berma degan mustabid degani o'zimizda ham o'zbek tilida ishlatiliadiku bu kalima mustabid tuzum deyiladi masalan ya'ni diktator degani zo'ravon odam o'zi bilganidan qolmaydigan odam ana shunaqa odamga maslahat berma deyapti foydasi yo'qda chunki unga o'zi bilganidan qolmaydi u sizdan aytdiku o'zini botilini quvvatlab olish uchun maslahat so'raydi agar endi ozroq bir insofli bo'lsa yaxshi shunda sizni maslahatingizni shundaygina tashlaydida ketadi agar insofsizroq bo'lsa sizni maslahat berganinizga bunaqangi uni fikriga qarshi maslahat berganingizga sizga ham zarar beradi shuning uchun mustabid odamga maslahat berma deyapti hech qachon va dushmanga ham hech qachon maslahat berma chunki u ham sizdan bir yaxshilikni istab maslahat so'ramaydi hech qachon o'zini bir dushmanligiga foydalik qilib sizdan maslahat so'raydi dushmanga maslahat berma deyapti va mutalavin rang barang ikki yuzlamachi odamga ham maslahat berma deyapti chunki sizdan bo'ldi sizni aytganingiz to'g'ri deb ketadida oldizdan borib sizni yomonlab yuradi u bunaqangi rang barang odamga ham maslahat berma degan lajuch lajuch degani lajjadan olingan ya'ni bir odam masalan haligi tutruqsiz bo'lsa lajjaja deyiladi shuni deyiladiku ya'ni tutruqsiz <muchos> odam hali tog'dan hali bog'dan har soniyada fikri o'zgarib qolaveradigan odam foydasi yo'q unaqa odamga maslahat <muchos> bergani ana shunaqa odamga maslahat berma sen birinchi bo'lib maslahat so'raladigan odam ham bo'lmagin ya'ni chunki agar bir odam seni maslahating bilan ish qilib qo'ysada keyin bir zarar ko'rib qolsa seni boshingga keladida sen maslahat berganding deb birinchi maslahat beradigan odam ham bo'l maslahat so'raadigan odam ham bo'lmasai deyapti va eng oxirgi ishora qiluvchi ham bo'lmasan eng oxirgi maslahat beruvchi ham chunki sizni fikringizga odamlar ishonmayapti deganida bu oxiri endi bo'lmay qolgandan keyin kelib sizdan so'rashyapti degani ya'ni, yani eng birinchi maslahat so'raladigan odam ham bo'lma eng birinchi maslahat berayotgan odam ham bo'lma va eng birinchi maslahat beradigan odam bo'lma endi yana bir ma'no yana haligi odam o'ylab yetmay birovga maslahat beremasligi kerak pishmagan fikrdan ogoh bo'l fatir degani xamirga ishlatilinadi yani haligi fikrni pishirmay turib qaror qabul qilma deyapti pishsin fikr va maslahat so'rayotgan odamda sen ollohdan qo'rqi yani omonat u masalan <laughs> sizdan bir odam kelib maslahat <laughs> so'rasa o'zidan daf qilish uchun unga bir yo'llanma <laughs> beribyuorermang sizga omonat bir korxol bo'lib qolsa unga javob berasiz maslahat <laughs> berolsaz bering bo'lmasam bilmayman men menden mendan so'radi deb aytavermaydi hamma narsani hozir ba'zi odamlarni ko'ryapmizda mana endi jamiyat shunaqa bo'lib qoldi hozir xohlagan odam bitta kanal ochsa o'n kun yigirma kunda o'ziga bir besh yuzta mingta odam to'dalab oladi va keyin unga yoziladigan bir adres qo'yib qo'ysa tabiiyki odamlar shu odam nimanidir tarqatyapti deb chiqib undan maslahat so'raydi siz deydi shu diniy kanal ochib yurgizyapsizda endi siz bilsangiz kerak deb so'rayapmizda deydida odamlar undan maslahat so'ray boshlaydi qarasangiz o'zi chiqib olib maslahat berib yotadi keyin siz ellikta yuzta odam to'dalab oldingiz degani va endi shu uchun odamlar sizni bir narsa deb o'ylab sizdan bir maslahat so'rayapti degani siz endi bo'ldi maslahat beraverishingiz kerak hammaga deganimi yoki siz hammaga shunaqangi fatvo beraverishingiz mumkin deganimi allohdan qo'rqdeyapti u omonat javob berasiz noto'g'ri maslahat berib qo'ysangiz keyin kishi u maslahat bera olish uchun o'sha narsada o'zi yashab ko'rgan bo'lishi kerak tajribadan o'tkazgan bo'lishi kerak men hozir ajablanaman masalan bo'ydoq odam qanaqa qilib oilalik narsalarda maslahat bera oladi qanaqa qilib yashab ko'rganmi u xotin qanaqa bo'lishini biladimi u hech qachon hech qachon bo'ydoq odamdan oila masalalariga tuzuk qilib maslahat chiqmaydi kimdir aytishi mumkin ha rasululloh o'somadan so'raganlarku axir o'soma yosh yigit bo'lgan deganda yosh yigit bo'lsa ham rasululloh butun musulmonlarni armiyasini unga topshirgan aqlli yigit bo'lgan u o'zini o'somaga o'xshatmasin hech kim yoki o'zi hali bitta xotin olgan odam qanaqa qilib ikkita uchta xotin bo'lganda er uni qanaqa boshqarish kerak xotinlarni janjal bo'lsa nimalar qilish kerak uni maslahat bera oladi qanaqa qilib u olib ko'rdimi ikkita uchta xotinki maslahat bera oladi yashab ko'rish kerak u uchun maslahat bera olish uchun hozir mana uchratyapmiz ayollarnia yigirmata o'ttizta odamn to'dalab olib kanal ochib o'zi eri bor yo'qligi ham noma'lum hali maslahat berib beriyotdi ikkita xotin bo'lsa bunday qilinishi kerak kundoshga bunday qilin qaydan biladi u u yashab ko'rganmi ikkita uchta xotin bo'lib qaydan biladi nimani maslahat berish kerakligini odam maslahat berayotganda uni omonatligini his qilish kerak hadis bor al mustashar taman deganlar maslahat so'ralayotgan odam undan omonat deyapti javob beradi nimani maslahat berganiga og'zi kelgan gapni maslahat bermaydi chunki maslahat so'rayotgan odamni ollohdan qo'rq deganini sababi uni muvofiqligini istashing malomat undan tuzuk quruq eshitmasliging esa xiyonat nima degani bu ya'ni masalan sizdan maslahat so'rasa bitta odam bilib turasizku qaysi fikrga moyilligini keladida sizga aytadi masalan mana bunday qilmoqchiman va bunday qilmoqchiman lekin mana bunday qilgim kelib turibdida ko'proq manki uncha ko'nglim chopmayaptida deydi shunda siz odatda uni muvofiqligini istaysiz hozir yaqinda bir nima e, qilib mazaxra qilib tarqatib tarqatibohdiyu işte. o'zimizdagi hukumatni ahvolini mazxara qilib tarqatishni işte, videocha yasab odamlar atrofda o'tirgan haligi kengash a'zolari boshliq nima desa o'shani ma'qullea bir narsa qilamizmi desa ha qilamiz qilamiz deydi qilmaymizmi desa ha yo'q qilmaymiz qilmaymiz deydi ya'ni nima desa shu muvofiqlikni istaydida boshliqqa ya'ni ba'zi odamlar bor maslahat so'ragan odamga ana shunaqa bo'ladi demoqchiman maslahat bermaydi unga balki uni o'zi moyil bo'lib turgan narsasini uni quvvatlaveradi qanday qilsamikan desangiz ha qiling deydi zo'r ana shuni qilish kerak deydi bir aylanib kelib shu qilgim kelmayapti desangiz ha qilmang o'ziham shu qilmaslik kerak deydi bu odam maslahatchi deyilmaydi ana shunaqa odam bir odamni havo nafsiga yoqishni istayapti deyiladi bunaqaodamni ana shuni aytyaptilar sen sendan maslahat so'rayotgan odamni muvaffaqiyatini istashing uni havo nafsiga muvofiq qilib maslahat berishing bu lum ya'ni senga malomat bu tutruqsiz odamligingdan bo'ladi bu seni kim nima desa o'shanda sen unga maslahat berasan degan maslahat bermayapsan sen havoyi nafsiga quvvat beryapsan uni va undan tuzuk quruq eshitmasliging esa xiyonat bo'ladi deyaptilar <laughs> ya'ni undan tuzuk quruq eshitmay maslahat beraversang unga xiyonat qilgan khiyon bo'lasan eshitib turib uni havosiga yoqqandey qilib maslahat beraversang ham xiyonat qilgan khiyon bo'lasan shuning uchun ish jiddiy demoqchi maslahat so'rayotgan odamda allohdan qo'rqib maslahat bersi majaiz kitobidan qol abdumalik i marvon bu ham zo'r gap abdumalik marvon xalifa aytyaptilar buni men maslahat so'rab turib xato qilib qo'yganim ham menga suyukliroq maslahat qilmay turib to'g'ri topganimdan deganlar tasavvur qiling ikkita ish qildiz birini maslahat bilan qildizda lekin xato qilib qo'ydiniz ikkinchisini maslahatsiz qildizda lekin to'g'ri qildingiz qaysisi shuni yaxshi deyapti de. maslahat qilib xato qilib qo'yganingiz yaxshi deyapti maslahatsiz to'g'ri topganingizdan nega chunki maslahatsiz to'g'ri topganingizda sizga endi bir taqdiran taqdir taqazosi bilan bu ish to'g'ri chiqib qoldida katta ehtimolda endi bundan keyin shunaqa maslahatsiz ish qilsangiz to'g'ri chiqmasligi ham mumkin endi bir chiqib qoldi to'g'ri deyiladi lekin maslahat qilib xato qilib qo'ysangiz ha endi bitta xato bo'lib qoldi deyiladi odatda to'g'ri chiqadi maslahat bilan qilingan ishlar demak odam ishlarga işte, baho berishda bir marta shunday sodir bo'lganiga qarab baho berilmaydida bunisi bir mana maslahatsiz qilganing to'g'ri bo'lib qolgan bo'lsa ha bir to'g'ri chiqibdida deyiladi lekin odatda xato qilasan ho'p maslahat bilan qilganing xato bo'lib qolsa ha bir xato bo'lib qolibdida odatda maslahat bilan qilinsa to'g'ri ish bo'ladi deb aytilinadi kitobidan ma'mun aytgan ekanlar uch narsa borki to'g'ri yo'ldagi odamda u uchta narsa hech qachon yo'q bo'lmaydi uch xislat ya'ni doimo bir inson to'g'ri yo'lda bo'lsa unda bo'lishi kerak birinchisi unga to'g'ri nasihat beradigan maslahatchi bo'lishi kerak yonida kerak ana yani, shu odamni bitta maslahatchi turishi kerak ikkinchisi mudarotu hasid hasadgo'y bilan muomala qilishni bilishi kerak odam hasadgo'y bo'lsa uni urib so'kib uni battar hasadini qo'zg'atib yoki unga battar odam ne'matlarini ko'z ko'z qilib uni hasadini qo'zg'atish bilan ish bitmaydi aksincha siz u hasadgo'y odamni mudorat qilishingiz kerak mudorat degani avrashingiz kerak uni masalan bir odam sizni pulingizga hasad qilyapti nima qilishingiz kerak shunda siz o'lsin kuysin desangiz shuni bilingki sizni o'zizni bir kun o'ldirib qo'yishi mumkin kuydirib qo'yishi mumkin pulingizga hasad qilyaptimi mudorat qiling u bilan ya'ni uni rioyasini qiling shu pulizdan bering unga ana shu mudorat degani shunday beringki sizga hasad qilishga uyalib qolsin oxiri beraverasiz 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 endi albatta odamga qaradida ba'zilar bir g'ordek bo'ladi to'ymaydi qora tuynukka o'xshaydi ichiga kirib ketaveradi to'ymaydi hech qachon unaqa odamga aytilmayapti bu oz moz bir insofi bor odamlar kuyunchoqligi bor sizga nisbatan masalan berasiz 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 oxiri yo'qoladi o'shanaqa kuyunchoqligi oqil odam mana shunaqa bo'ladi deyapti ana shu hislat bo'lishi kerak birinchisi unda maslahat bilan ish qilish ikkinchisi atrofidagi hasadgo'ylarini ana shunaqa og'zini yopish oqil odamda ana shu hissat bo'lishi kerak uchinchisi odamlarga yaxshi ko'rinish ba'zi odamlar bor hozir aytyapmiz mana haqqa yaxshi ko'rinish kerak xalqqa emas deydi to'g'ri haqqa yaxshi ko'rinish kerak xalqqa emas lekin qachon agar ikkalasini jamlab bo'lmay qolsa shundagina tanlashga to'g'ri kelganda siz men xalqni rozi noroziligiga qarab o'tirmayman haqni <haktar> rozi noroziligiga qarayman deyishiniz kerakda tanlashingiz kerak lekin ikkalasini jamlashni imkoni bo'lsa hech qachon olloh sizga odamzodni norozi qilib meni rozi qil demaydi shunday qilingki haq ham sizdan rozi bo'lsin xalq ham sizdan rozi bo'lsin ba'zi odamlar o'zicha hozir haqlikni alomatini odamlar undan norozi bo'lish qilib qolib qilib olgan me'yor qo'yib olgan o'ziga insonni haqlik alomati nima ekan hamma uni yomon ko'rishi ekan to'g'ri bu gap gohida <camina> haqlik alomati shunaqa <camina> bo'ladi hamma <camina> yomon ko'radi sizni lekin endi buni me'yor qilib olinmaydi shuni odamlarga yaxshi ko'rinish oqil odamni ishi bu qanaqa qilasiz buni dinni yashirib yoki bir harom ishni qilib emas muomala qilib odamlarga hammani adolat bilan insof bilan uni bir fazlini tan olib e'tirof etib mana shunaqa qilib ularni muhabbatini qozonasiz nima kerak odamlarni muhabbati menga deydi sizga kerak emas siz ko'tarib yurgan narsaga kerak birinchidan o'sha gapni o'zi ham yolg'on menga kerak emas odamlarni muhabbati degan biz doim aytyapmiz ana shu narsani hayotda shunday ishiz tushadi bir odamlarga tushisiga ham kirmagan bo'ladi unga ishiz tushishi dunyoda o'zizni ishingizni bitirish uchun avvalo kerak odamlar bilan muomala qilib ularga yaxshi ko'rinishingiz ikkinchidan ko'tarib yurgan narsangiz masalan diniz shuni yetqaza olishingiz uchun tarqata olishingiz uchun kerak bir muomala madaniyati odamlar bilan bahjatul majalis kitobidan ibn abdulbar rahmh <laughs> aytadilar istibdod jamiki hukamolarda yomon ish sanaladi istebdod degani shu o'zboshichalik hech kimni gapiga kirmay maslahat qilmay o'z bilganini qolmay ish qilib ketaverish jamiki hukmolarda bu yomon narsa va maslahat esa hamma ulamolarda maqtalingan narsa birorta olimni bilmaymiz deyapti istebdodni rozi bo'lib maqtagan o'zboshimchalikni maqtagan olim yo'q va illo bir fitnalangan odamlargina uni maqtaydi aldangan odamlargina uni maqtaydi istebdodni va uning oldida bir o'zining lazzatini talab qilgan odamgina va uni aldab qo'yishni işte, kutib yurgan odamgina istebdodni maqtaydi ya'ni bu degani masalan sizni oldingizga bittasi kelyaptida aytyaptiki e siz, zorda, siz şu, kimde, ozum, say, yani, istesiz, zo'rdasiz shu hech kimni haligi hozirgi zamon tilida aytsangiz to'xtatmaysiz ya'ni hech kimni gapiga qaramaysizda siz shu hislatingiz zo'rdasizni menga yoqadi deyapti sizga qarab bilingki shu odam sizda o'zini qandaydir g'araziga erishmoqchi shuing uchun sizdagi razolat bo'lgan hislatni fazilat qilib ko'rsatyapti sizga u boplaysizda hammasini siz ularni adabini berib tashlaysizda hech kimni gapiga kirmay o'zizni shu bilganingizdan qolmay shu hislatiniz zo'rda deb sizga razolatni fazilat qilib ko'rsatayotgan bo'lsa bilingki siz maftunsiz ya'ni fitnalangansiz muhoda muhoda aldangansiz bu sizga bunaqa qilib aytayotgan odamlar o'zini lazzatiga erishib olmoqchi sizdan nimadir o'zini g'araziga erishib olmoqchi va sizni adashishingizni kutyapti u nimadir qilib sizni aldamoqchi yoki sizdan bir odam o'zib ketgan sizni g'aflatda qoldirishni istayapti ya'ni o'l bu dan battar bo'lib ana shu o'zingi o'zing mahliyo bo'lib yuraver deb sizni aldab qo'yyapti shunaqa qilib yoki bu odam u sizdan o'zib ketmoqchi maqsadi deyapti va fursat kutyapti sizdan o'zib ketishlikka yani ikkala odam ham fosiq odam va fojir odam maiq degan fojir odam shuning uchun bunaqa odamlarni gapiga sen aldanma demoqchi hozir <laughs> mana ko'p odamlar lekin mana shunaqa unga kim maddohlik qilsa yoqtiradi o'shani o'ylamaydi bu maddohlik qilayotganidan mendan nimadir undirib olmoqchi emasmi bu o'ylamaydi uni maddohlik qilsa bo'ldi unga yoqaveradi ajaul majai kitobidan hasan basriydan rasululloh sollallohu alayhi vassallamning mana bu hadislari haqida so'ralgan ekan rasululloh bir hadisda la mushrikin deganlar mushriklarni olovi bilan ziyolanmanglar ya'ni uylarni ko'cha kuydi mushrikni olovi bilan yoritmanglar nima degani bu masalan mushrik mash'ala yoqib qo'ygan bo'lsa o'tirmaslik kerak endi uni tagida unday desangiz hozir mana kr yurtlarida endi svet ishlatmaslik kerakmi gaz ishlatmaslik kerakmi bunaqa narsani aytib bo'lmaydiku hech qachon ya'ni shunda shuni so'rashganda hasan vasliydan aytgan ekanlarki maqsad bu hadisdan mushriklardan o'zinlarga xos musulmonlarga xos ishlarda maslahat so'ramanglar va ularni royini olmanglar degani bu chunki de, yani bu o'zimizni o'zbek tilida -e ham masalan bir insonni fikri ostida bir insonni rejasi bilan ish qilishlikni uni mash'alasini tagida uni bir o'zimizni soyasini tagida qilyapmiz yani, deydiyku dey, <laughs> ha sizlarni soyanglar tagida yuribmizda deyiladiku o'zbekchilikda ham bor bunaqa gap yani hadisdan ham maqsad shu ekanda mana hasan bas aytishlari bo'yicha mushrukni olovi bilan yorug'lashtirmanglar o'zinglarni degani mushrukni fikri bilan o'zinglarga yorug'lik istamanglar degani ularni fikrini olmanglar musulmonlarga tegishli ishda degani doim aytamizku biz hozir odamlarda ba'zi odamlar bor hadisdan oyatdan mana shuncha ulamolar so'zlaridan ibrat qurib ketgandek kofir faylasuflarni so'zlarini ibrat qilib o'ziga ziyo qilib yuradiyu ko'tarib hikmat deb yuradi o'shani ho'p o'sha hikmat bo'lgan taqdirda ham aslida mushrukni olovini tagida o'tirma deyingan m ya'ni uni fikridan hikmat izlama u aytgan hikmat izlasang dinda ham aytilgan aslida o'zimizni dinda ham ularni unaqa qilib hakimga chiqarib ko'tar ko'tar qilmaslik kerakda uni rivojlantirib ya'ni mana shu nazarda tutilgan deyaptilar bu xos din ishida endi kimdir keladi bu yerda ha unda deydi moshina minma deydi telefon ishlatma unda nima mana bu kofirlarni fikridan chiqqan narsadan foydalanib yuribsan deydi mana bu hadisni tushunmaslik fi umrik ya'ni din ishlarida dunyo ishida emas dunyo ishida rasululloh ham mana yani kofirlarni fikrini oldilar handaqni majjusiylarni fikri edi dushman hujum qilsa shaharni atrofiga handaq qozib olish oldilarku o'shani demak dunyo ishida hech muammo yo'q olaverasiz lekin din ishida hikmat ibrat deb yoki bir qonun deb hech qachon kofirni fikrini olmaysiz bahaul majaiz kitobidan yana hasan basri aytadilar <imdiam> allohga qasamki qaysiki qavmdan maslahat so'ralinsa albatta ularga hozir bo'lgan eng afzal narsaga hidoyat qilinadi yani ular degan ya'ni eng muvofiq ishga eng afzal ishga ular muvofiq qilinadi <imdiam> mana olloh qur'onda bilqis malikasini keltirganda o'sha ayolni sabab malikasi ya'ni bilqis bir so'zini keltirgan kofira vaqtda aytgan mushrika vaqtda aytgan so'zini keltirgan qolat yahal ya, mala ey jamoat deb atrofdagilarga aytgan haligi sizlar hozir bo'lmaguncha men bir işte ishni uzil kesil qilmayman maslahat beringlar menga nima qilay menga sulaymondan maktub kelyapti taslim bo'lamizmi sulaymonga yo urush qilamizmi deb atrofidagilardan o'sha ayol maslahat so'ragan الله عن يعني شنو شو إيش إنه مقتب قرآن كيلتر كأن أطراف ديك لردا مسلحة سورة بسخين لين الجامع لعبد لي الله بن وح كتابدا أبو حاتم ابن حبان التذلر لا أنس أنس من استشارة عاقل ودود ولا وحشة أوحش من مخالفته لأن المشاورة والمناظرة باب بركة ومفتاح رحمة oqil muhabbatli kishi bilan maslahat qilishdanda xotirjam qiluvchi narsa yo'q eng insonni xotirjam qiladigan narsa oqil bir mehrli odam bilan maslahat qilish va o'sha odamga xilof qilishdanda yoqimsiz narsa yo'q eng yolg'izlik yoqimsizlik oqil odamni maslahatini olmaslik ya'ni chunki maslahat qilish va munozara qilish barakaning eshigidir va rahmatning kalitidir deganlar shundan keyin olloh rahmat eshigini baraka eshigini ochadi odamda bunda bir tavozu ko'rinadida ya'ni birov bilan maslahat qilganda o'zbilarmonlik yo'qligi unda ko'rinadi odamda o'zbilarmonlik esa shaytonni fikri masalan qarang ana shundan bilasiz shayton ho'p shu qarorga kelibdi odamdan afzal ekan u u olov ekan odam loy ekan shu uchun unga sajda qilmaslik kerak ekan shu ishidan shu ishini <türk> to'g'riligiga u bir og'iz maslahat so'rasa nima bo'lardi farishtalardan hech narsa yo'qotmasdiku yo'q so'ramadi lekin yani, shunday o'zicha qaror qabul qilib yubordi men afzalman undan yani, degan ana shu boshimchalik uni boshiga yetdi bir og'iz maslahat so'rasa ehtimol uni o'sha shunday ilmli qilgan farishtalar unga ta'lim bergan farishtalar ustozlari bor ediku endi uni o'rgatishgan qancha narsani unga shaytonga yani. ular o'shani maslahat berardi bu ishing noto'g'ri deb lekin shunday qilmadi oxiri shuning uchun ham shayton bo'ldi ho'p keyin baytlar keltiribdilar bular shunda tugadi maslahat haqidagi bob keyingi bob al bima ya'ni inson o'ziga kerakli narsalar bilan shug'ullanishi haqida ekan uni inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz ollohu alam